Like bosib tarqatinglar, hamma kofirlar ko'rib qo'ysin. Если Rossiyada vayna boshlansin, mana bu tvarlar O'zbekistonga yoki Qozog'istonga qochib o'tishadi. Qo'tag'imdek kutib olishasanlar, quchoq ochib. Haydashna qo'y, dokumentini tekshirishsanlar ham, ko'ryapsanlarmi? Musofirda yurgan musulmonlarni namoz o'qiyotgan joyida qanaq qilib bostirib kirishadi. Musulmon xalqini tinch qo'yishmaydi bu kofirlar. Pisand qilmaydi, hurmat qilmaydi. Asanlar bo'lsang, O'zbekistonda turib olib, dalboyobga o'xshashib, qayerdadir suv toshqini bo'lsa yoki yer qimillasa, tez uyingdagi non tuzing ko'rpa to'shagingacha olib chiqib berishasan, yordam deb. Ha, o'zingni O'zbekistoningni dahqo'ya o'zbek bechoralar qiynalib yotibdi bola chaqalari bilan. Makaron, pakaron, shakaringacha, yog'ingacha olib chiqib berishasan. Ha, turklar qaramam qo'ymadi-yu, musurga otib yuborishdi sanlarni non tuzingni. Undan ko'ra o'shani o'zingni xalqinga berginida dalboyoblar. Haydashna xuy kofirlarni sanlar ham men bir ruslarni. O'zbekistonga qochib o'tgan kofirlarni. Dokumentini tekshirishgan, tepib-tepib patent qildirishgan, registratsiya qildirishgan, molga o'xshab kutib olishavermasdan lo'xga o'xshab qo'y. Ko'ryapsanlarmi sanlarni musulmon xalqingni qanaq qilishyapti bu kofirlar. Bechora musulmonlar namoz o'qiy olmadi mana shu yerda. Bechoralarni qarash qana qilib tashlashyapti bu haromilar. Qayerda ruslar o'tirgan bo'lsa, Rossiyadan borgan bo'lsa O'zbekistonga, mana bunaqa qilib bostirib kirib, amini chiqarib, tepib-tepib yerga yotqizib olib, enasini amidek qiynashgan sanlar ham. Molga o'xshab chet davlatdan borganlarni quchoq ochib kutib olavermasdan dalboyoblar. Sanlar chet davlatga borgan, mana bunaqa qilishadi. Qo'tag'imdek sanlarni hurmat qilmaydi. Asanlar bo'lsa dalboyoblar chet davlatga kelganlarni oyog'ini o'pishasan. Ekanlinga qo'tag'im sanlarni dalboyoblar. Ko'rib qo'y, bechora musulmon xalqini mana bunaqa qilib yerlarga yotqizib qana qilib itti xor qilar. Itti ham mana shunaqa qilmasa kerak. Like bosib tarqatinglar. Rus xalqi ko'rib qo'ysin, dalboyoblar, tvarlar ko'rib qo'ysin. Ukraina bilan urush boshlasa yoki nemislar bosib ketib qolsa, ruslar qochib ketadi O'zbekistonga yoki Qozog'istonga. Hayda borishna xuy, dokument tekshirishgin. Ko'rib qo'y, xalqini nima ahvolga solyapti rus xalqi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Aziz vatandoshlar, videorolik davomini albatta qo'yib beramiz. Shu orada migrantlarga juda hozir red ketyapti. Albatta dokumentlarni to'g'rilab olinglar. Agar kimda-kim zaprit deport bo'lsa, zaprit deportlarni MVD orqali tekshirib beramiz. O'sha inspektorlarimiz bor. I keyin o'sha bazadan chiqmagan registratsiyalarni proverka qilib berish xizmati ham mavjud. Shu orada o'sha arzon biletlarimiz hali ham davom etyapti. Optum narxlarda chiroyli qilib biletlarni onlayn tarzda sotib beramiz. Murojaat uchun bu tarafda ko'ryapsizlar, o'sha bilet haqidagi ma'lumotlaringizni olishlar mumkin, bu tarafda o'sha zaprit deport haqida. Bemalol aloqaga chiqib yurasizlar. Va shu orada qisqacha iltimosimiz bor, o'sha obuna bo'lmagan bo'lsanglar, kanalimizga hissangizni qo'shing, obuna bo'lib like bosib qo'ying. Videorolik davomiga o'tamiz.